Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Kanalimiz doim kuzatuvchilari. Bugun videomiz Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanidan bo'ladi. Albatta, videoni ko'rib o'zingizlar xulosa qilinglar. Bilamanki, kimdir choyxonada o'tirgan, kimdir kafelarda o'tirgan yoki gaplarda o'tirgan. Shunaqa gap-so'zlar bo'lganki, men joy qidiryapman. Yo'l yoqasidan bo'lsin. Katta joy bo'lsin, binolari ko'p, yani xonalari ko'p bo'lsin degan insonlar bilan gaplashgansiz. O'shanaqangi og'oyinlaringiz, do'stlaringiz bo'lsa, aynan mana shu joy o'sha inson uchun. Hozir like bosing, kommentariy yozing deb aytib o'tirmayman. Faqat bir gap aytaman. Agarda mana shu joy sotilishida kimdadir imkoniyati bo'lsa-yu, yordam beradigan bo'lsa, joy egalari aynan sotilgandan keyin o'sha sotilishi bilan yangi salondan qop qora jentlmenni va'da qilishgan. O'ylaymanki, yordam berasiz degan umiddaman va o'sha do'stingizmi, tanishingizmi, o'sha binoni qidirib yurgan bor inson bilaman. Doim har bir joyda o'z xaridori bo'ladi. Faqat siz sababchi bo'lasiz va shuni orqasidan bittagina yaxshigina chiroyli qop qora jentlmen egasi bo'lasiz. O'ylayman, bu qiyin emas. Hammaga tarqating. Va yangi bir jentlmen egasi bo'ling. Videoni ko'ramiz va telefon qilamiz. Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanida yo'lni bo'yida Avchut 373 bitonka yo'lni bo'yida ko'chmas mulk binomiz sotiladi. Mana katta trassa yo'lni bo'yi. Binomiz 2 qavat qurilish tugallanmagan katta obyekt, o'n tarafdan ko'rsamiz ularni ozishlarini ham ko'rib chiqamiz. Bu tarafda alohida o'sha zdaniyamizdan bir etaj alohida, uni kadastr alohida qilingan, bu tarafini kadastr alohida. Hozir ichlarini ham obzor qilib jo'natamiz. Binomiz kirganda birinchi qavati ko'rishingiz mumkin mana. Ikkita katta-katta xonasi bor. Xuddi shunaqa, bu tarafda ham alohida qilingan ikkita xona bor. Hozir ikkinchi qavatni ham ko'rsangiz. Ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatishga mo'ljallangan xususiy bog'cha qilsa ham bo'ladi. Bemalol. Ikkinchi qavati. İkinci qavatda ham to'rtta xona var, katta-katta qilingan. Murojaat uchun 98lik 560 17 12 raqami, yana 97lik 172 17 12 90lik 312 17 12 raqamlariga telefon qilsa, o'sha narxlarni kelishib olamiz. Hurmatli kanalimiz obunachilari, sizlarga muhim xabarni yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingiz yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating. Va atiga shu summa evaziga biz 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5 ta YouTube kanalimizga sizning videoingizni reklama sifatida joylaymiz.
va nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling.